mablag'i yo'qligi sababli qayta olmayotgan viloyatimiz fuqarolari bor. Bu payshanba kunigacha hammasi nomma-nom bor, nomma-nom qaytib kelganligi bo'yicha hisobot bo'ladi. Hammasining ro'yxati bor. Agar qaysi qaytmagan bo'lsa, sektorda rahbar u jinoyatchi. Nega jinoyatchi? Chunki biz topshiriq berganmiz. Tezgina daftarga qo'yasan, yoshlar daftaridan pul ko'chirib bilet olib berasan deganmiz. O'zingni farzanding deb qabul qilib deganmizda, u odam ishlamash kerak, qaysi sektordan chiqadigan bo'lsa, mana pulini to'lab bermagan bo'lsa. Pulini cho'ntagingdan to'la deyotganimiz yo'q. Xomini olib turib to'la deyotganimiz yo'q. Millatni vakili u. Bilet ololmasdan ota-onasi bu yoqda yuragini changallab, "Bolam nima bo'ldi?" deb o'tirgan bo'lsa, biz o'shani topib, pulini ko'rsatib, faqat dokumentini qildirib ko'chirib yuborish narsaga nazoratga olmagan odam u dushman odam. Men ochiq aytayapman bu gapni. Ma'lumotlarga ko'ra, bugungi kunda 365 nafar mehnat muhojirlari mablag' yo'qligi sababli o'z uylariga qayta olmayapti. Ularning har biriga shahar va tumanlar sektor rahbarlari chipta sotib olishda moddiy yordam ko'rsatishi lozim. Bu haqda viloyat hokimi uzoq muddatga xorijga chiqib ketgan fuqarolarning muammolarini hal etish bo'yicha yo'l xaritasini amalga oshirish yuzasidan amalga oshirilayotgan ishlar muhokamasiga bag'ishlangan video selektor ko'rinishidagi yig'ilishda bildirib o'tdi. Yo'l xaritasida migrantlarni vatanga qaytarish, ularning muammolarini hujjatlar bilan hal qilish, oila a'zolarini ish bilan band etish, uy joy bilan ta'minlash, vasiysiz qolganlarga g'amxo'rlik qilish, tibbiy yordam ko'rsatish va boshqa yo'nalishlar belgilab berilgan. O'z vataniga qaytayotgan mehnat muhojirlari ro'yxatiga kiritilgan fuqarolarni xorij fuqaroligidan olgan, vafot etganlarni bazadan chiqarish masalasi ham muhokama etildi. Ularning soni bugungi kunda viloyatda 51 ming tani tashkil etadi. Yakunda yo'l xaritasining har bir bandi bo'yicha amalga oshirilishi zarur bo'lgan ishlar muddatlari ko'rsatilgan vaqtga qadar yakunlanishi borasida ko'rsatmalar berildi.